сайлоу участкасини алмаштиришга сўров юбориш. Фуқаро сайлоувчиларнинг ягона электрон рўйхатидаги сайлоу участкаси ҳақидаги маълумотлар билан унинг доимий ёки вақтинча яшаш жойи манзили ўзаро номувофиқ бўлган тақдирда сайлоу участкасини ўзгартириши мумкин. Buning uchun saylovchi yagona interaktiv davlat xizmatlari portali my.gov.uz'ga kiradi. Portalning yuqori o'ng burchagidagi qidiruv funksiyasidan saylov uchastkasini almashtirish xizmati izlanadi. Xizmatdan foydalanish davomida fuqaro shaxsiy ma'lumotlarini, saylovda qatnashadigan saylov uchastkasining manzili va raqamini kiritadi. Sahifa pastida saylov uchastkasini o'zgartirish sababi haqida qisqacha ma'lumot kiritadi. Ariza bir ish kuni ichida ko'rib chiqiladi va kiritilgan ma'lumotlar fuqaroning shaxsiy ma'lumotlariga muvofiq bo'lsa, saylov uchastkasi operatorlar tomonidan almashtiriladi. Fuqaroning my.gov.uz portalidagi akkauntiga saylov uchastkasi o'zgartirilganligi to'g'risidagi xabar yuboriladi.